2 soatda kelaman, мойка qilib qo'y. Bo'ldi, bo'ldi. Мойка qilib qo'yaman. 2 soatda dedim. 1 soatga yetib qolmasdan мойка qilib qo'yaman. Voy do'stim, ayt, nega holing parishon? Мойка ni 1 soatga qolmay qilib qo'ydim. Hali 2 soatda keladi. Borib ishlarimni bitirib kelsammikin, ha? Ketdim. Alo. Ha, kelyapman, ukam mashinasidaman. Ha, to'xtab tur. I. Uf. Egasiga nima deyman man buni? Ikkalasini hozir buni pulini to'laguncha man sochim oqarib ketadi-yu. Bir qayerdan topsam bo'larkan, ha? O'rtoq, bitta begona odam mashinasini haydab turtib oldim. Senga ozgina yordaming bo'lsa, O'rtoq, o'zim oylik kutyapman-da. Bo'ldi, tushundim o'rtoq, rahmat kattakon. Opacha, shuni pochchamdan so'rab berib turing, shu begona odam mashinasini turtib olganman. Unga pul yo'q, bu sanga qayerdan topib beraman? Xo'p. Muddatli to'lovga va avtozapchast va aksessuarlar endi boshlang'ich to'lovsiz. Xullas, aka, shunaqa gaplar, begona odamlarning mashinasi shu hal qilib olsa bo'ladi, iloji bo'lsa. Oson рассрочка ni tanlab to'ppa-to'g'ri ish qilibsiz aka. Oson рассрочка da avtozapchast deysizmi yoki usta haqqalari bilan birga boshlang'ich to'lovsiz biz sizga xarid qilib bera olamiz. Undan tashqari siz oson рассрочка dan bo'lib to'lashga boshlang'ich to'lovsiz hamma shtraflaringizni o'chirsangiz bo'ladi, MIPlaringizni o'chirsangiz bo'ladi, kreditingiz bo'ladigan bo'lsa kreditingizni o'chirib bera olamiz. Eng главный si aka, тонировка ruxsatnomani ham 6 oydan 12 oygacha bo'lib to'lashga qilib bera olamiz. Rasmiy ish joyli umuman shart emas. Eng главный si aka, oson рассрочка ga подписка tashlagan bo'lsangiz, дальше sizga скидка qilib berishadi. Oson рассрочка bilan hammasi oson.